23-chi dasturga yetib keldik. 23-chi dasturda buton qiymat qaytaruvchi digit count funksiyasi yozilsin va funksiyani k raqamlar sonini qaytarsin. Ya'ni bunga nechi borsa, shuni qaytarish kerak. Ya'ni raqamlar soni, bu yerda nechta 5 ta son bor, bunda 6 ta, bunda 5 ta va hokazo. Bu juda ham oson. Funksiya yozaman. Digit count degan. Sigit count o'qibdi. Bu bitta son qabul qilsin. K sonni qabul qilsin. Endi sanaymiz raqamlar yig'indisini boshida 0 deb olaman. Fayl ishlataman. Agar K 0 dan katta bo'ladigan bo'lsa, haligacha K ni har safar men 10 ga bo'lib boraman. Har safar 10 ga bo'lganda butun qismini olib boraman va o'sha countni bittaga oshirib boraman. Har safar oshirganimda uni nechtaligi kelib chiqadi. Nechta son borligi ichida. Va countni qaytarib qo'yaman. Shunda bizda dasturimizda k ni kiriting deyman, int deyman. Bu tashqaridan oladigan, katta k unga yuboradigan narsa, bu tashqaridan oladigan. Misol uchun number deylik, kelinglar. Farqi yo'q emas. Sizlarni adashtirib qo'ymang. Qanaqa number deylik. Number ga yetaman. Hop, k sonini kiriting. Misol uchun k sonini sonni kiriting deylik, sonni kiriting. Sonni kiriting deymanda print qilaman. Digital count, digit count ga number yuborib qo'yaman. Ya'ni mana buni chaqirdimda, mana funksiyani number yuborib qo'ydim va bu menga nechtaligini chiqarib beradi. Endi sonni kiritamiz. 5 ta deyapti, to'ppa to'g'ri. 123000 6 ta ekan mana. To'ppa to'g'ri. Dasturimiz to'g'ri ishlayapti mana. 23-dasturi kodi.